Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, aziz buxoroliklar. Barcha mamlakatlar singari pandemiya bizning mamlakatimizni ham chetlab o'tmadi. Bu esa respublikamizning iqtisodiy barqarorligiga o'z ta'sirini o'tkazmay qolmaydi. Pandemiya sababli kelib chiqayotgan salbiy ta'sirlarni oldini olish va yumshatish maqsadida hozirda muhtaram prezidentimiz tomonidan bir qator farmonlar, qarorlar qabul qilinmoqdaki, bularning pirovard natijasi mamlakatimizning iqtisodiy salohiyatini yuksaltirish, pandemiyaning salbiy oqibatlarini iqtisodiyotimizga salbiy ta'sirini yumshatish hamda tadbirkorlarimizni qo'llab-quvvatlash, o'sha karantin pandemiya sharoitlarida iqtisodiyotimizda real sektorni rivojlantirish, aholimizning ijtimoiy himoyasini ta'minlashdan iboratdir. Bu islohotlarni bajarish qatorida bojxona organlari tizimida ham bir qator islohotlar, amaliy ishlar amalga oshirilmoqda. Pandemiya sharoitida bojxona xodimlari tomonidan eksport-import operatsiyalari tezkorlik bilan soddalashtirilgan tartibda amalga oshirilib kelinmoqda. Respublikamiz chegara bojxona postlari orqali tovarlar harakati uzluksiz ravishda davom etmoqda. Bu borada raqamlarga murojaat qiladigan bo'lsak, joriy yilning o'tgan 7 oy mobaynida viloyatimizning tashqi savdo aylanmasi 458 million AQSh dollarini tashkil qildi. Bunda eksportimizning hissasi 130 million AQSh dollari, importimiz esa 327 million AQSh dollarini tashkil etmoqda. Tovarlarimiz dunyoning 30 ga yaqin davlatlarga eksport qilingan bo'lib, asosiy hamkor davlatlarimiz bular Eron, Afg'oniston, Rossiya, Turkiya, Xitoy va Tojikiston davlatlari hisobiga to'g'ri kelmoqda. Eksport qilingan asosiy tovarlarimiz kalava ip, paxta tolasi, neft va neft mahsulotlari, to'qimachilik va oziq-ovqat, meva-sabzavot mahsulotlari hisobiga to'g'ri kelmoqda. Tovarlarning importiga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bugungi kunda dunyoning 57 ga yaqin davlatlaridan tovarlarimiz import qilingan. Bu tovarlarga asosiy neft va neft mahsulotlari, mineral o'g'itlar, maishiy buyumlar, farmatsevtika mahsulotlari, gigiyena vositalariga to'g'ri kelmoqda. Bojxona nazorati va rasmiylashtiruvi jarayonida yaratilgan qulayliklar tadbirkorlar tomonidan, ayniqsa qishloq xo'jaligi mahsulotlarini chetga eksport qiluvchi eksportyorlar tomonidan to'la qo'llab-quvvatlanmoqda. Aniq raqamlarga murojaat qilinadigan bo'lsa, joriy yilning o'tgan davri mobaynida viloyat hududida faoliyat yuritayotgan tadbirkorlik subyektlari tomonidan 48 ming tonnaga yaqin qishloq xo'jaligi mahsulotlari eksporti amalga oshirildi. Mazkur meva sabzavot va poliz mahsulotlari Rossiyaga, Qozog'iston, Ukraina, Xitoy va Qirg'iziston davlatlariga eksport qilindi. Pandemiya davrida tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash hamda ularga iqtisodiy ko'mak berish maqsadida bojxona boshqarmasi tomonidan 2020 yilning o'tgan davri mobaynida muhtaram prezidentimiz qarorlari, hukumatimiz qarorlariga asosan tadbirkorlarimizga jami 721 milliard so'm miqdorida bojxona to'lovlaridan imtiyozlar berildi. Barchamizga ma'lumki, pandemiya davrida aholi va tadbirkorlik subyektlarining to'lov qobiliyati birmuncha sustlashadi. Shu maqsadda ularga tijorat banklari tomonidan kredit ta'tillari berish tartibi joriy etilgan edi. Endilikda ushbu tajriba bojxona to'lovlarini to'lash borasida ham amaliyotga tatbiq etilmoqda. Ya'ni prezidentimizning 2020 yil 18-maydagi koronavirus pandemiyasi davrida aholi va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha navbatdagi chora-tadbirlar to'g'risidagi 5996 son farmoniga asosan tadbirkorlarimizga tovarlar, ishlar, xizmatlar importida qo'shilgan qiymat solig'ini 120 kun muddatga kechiktirib to'lash huquqi berildi. Shu bilan birga bojxona organlariga murojaat qilgan kungacha 1 yildan kam bo'lmagan davrda tashqi iqtisodiy faoliyatni amalga oshirayotgan mikrofirma va kichik korxonalarga tovarlarni iste'mol tovarlaridan tashqari olib kirishda undiriladigan bojxona boji va aksiz solig'idan to'lash muddatini 2020 yil 1-iyulgacha kechiktirish huquqi berildi. Bunda tadbirkor kechiktirilgan summani keyinchalik 120 kun mobaynida teng ulushlarda to'lash imkoniga ega bo'ladi. Bugungi kunda Buxoro viloyatida ushbu farmonga muvofiq importyor korxonalarga jami 27 milliard so'mdan ortiq bojxona to'lovlarini kechiktirib to'lashga imkoniyatlar berildi. Bundan tashqari, respublika hududida dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnikalarning taqchilligining oldini olish, shuningdek, fuqarolarning hayoti va sog'lig'ini muhofaza qilish hamda koronavirus infeksiyasi bilan kasallangan bemorlarga o'z vaqtida tibbiy yordam ko'rsatilishi ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining
2020-yil 22-iyuldagi 449-sonli qarori bir qator tibbiy vositalarga imtiyozlar berildi va ularning bojxona rasmiylashtirish tartibi soddalashtirildi. Xususan, qarorga muvofiq 2020-yil 1-oktyabrga qadar 84 turdagi tibbiy buyumlar va tibbiy texnikalar O'zbekiston Respublikasida ro'yxatdan o'tkazilmasdan va majburiy sertifikatlashtirilmasdan import qilinishiga, 46 turdagi dori vositalari import qilinganda va mahalliy ishlab chiqaruvchi korxonalar tomonidan ishlab chiqarilganda ularni davlat ro'yxatidan o'tkazmasdan hamda 5 kunlik muddatda sertifikatlashtirish asosida bojxona rasmiylashtiruvini amalga oshirish va realizatsiya qilishga ruxsat berildi. Shuningdek, mazkur qaror bilan dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnikalarning O'zbekistondan tashqariga olib chiqilishiga 2020-yilning 1-oktyabriga qadar vaqtinchalik to'xtatildi. Bunda ayrim dori vositalari, tibbiy buyumlar va tibbiy texnikalarni eksport qilishga ruxsat, O'zbekiston Respublikasiga koronavirusning kirib kelishi va tarqalishini oldini olish yuzasidan chora-tadbirlar dasturini tayyorlash bo'yicha Respublika maxsus komissiyasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy taraqqiyot va kambag'allikni qisqartirish vazirligi hamda agentlikning qo'shma xulosasi asosida ruxsat berilishi belgilandi. Shu bilan birga aholi oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan talabini qondirish, bozorlarda mahsulot narxining mutanosibligini ta'minlash maqsadida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining koronavirus pandemiyasi davrida aholi va iqtisodiyot tarmoqlari va tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlashga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi 5978 son farmoni qabul qilindi. Mazkur farmonga muvofiq O'zbekiston Respublikasi hududiga olib kirishda 2020-yil 31-dekabrga qadar bojxona boji va aksiz solig'ining 0 stavkalari belgilanadigan tovarlar ro'yxati tasdiqlandi. Ushbu tovarlar ro'yxatidan 20 turdagi mahsulotlar o'rin olib, ular parranda go'shti, baliq, shakar, piyoz va boshqa gigiyenik vositalardan iboratdir. Bu kabi yengilliklar hamda qulayliklar davomi sifatida O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 5-iyundagi bojxona ma'muriyatchiligini isloh qilish va O'zbekiston Respublikasi davlat bojxona xizmat organlari faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi 6005 sonli farmoni qabul qilindi. Ushbu farmon bilan 2020-yil 1-avgustdan temir yo'l transport tashkilotlari bojxona organlariga o'zlarining axborot tizimlarini bojxona organlarining axborot tizimlariga integratsiyalash orqali bojxona nazorati ostidagi vagon va konteynerlarning mamlakat ichidagi harakatlari haqidagi ma'lumotlarni real vaqt rejimida taqdim etishlari, 2020-yilning 1-sentyabridan yagona darcha bojxona axborot tizimi chegara bojxona postlarida joriy etilishi, 2020-yil 1-noyabrdan boshlab bojxona yuk deklaratsiyasini rasmiylashtirish vaqti xavf darajasidan kelib chiqib 3 sutkadan 1 kunga qisqartirilishi belgilab qo'yildi. Shuningdek, farmon bilan bojxona auditi hamda tashqi faoliyatda notarif tartibga solishni nazorat qilish bo'yicha alohida tarkibiy tuzilmalar tashkil etildi. Mazkur tuzilmalarni tashkil etish orqali bojxona organlari tomonidan shartli ravishda erkin muomalaga chiqarilgan tovarlar ustidan samarali bojxona nazoratini amalga oshirish, shuningdek, chegara o'tkazish punktlaridagi davlat nazorati funksiyalarini soddalashtirish, samaradorligini oshirishga erishiladi. Farmon ijrosini ta'minlash orqali quyidagi yutuqlarga erishiladi. Asosiy chegara o'tkazish punktlarini kengaytirish va modernizatsiya qilish orqali bojxona postlarining o'tkazuvchanlik imkoniyatini 3 barobarga oshirish. Yagona darcha bojxona axborot tizimini takomillashtirilishi natijasida bojxona rasmiylashtiruv uchun sarflanadigan vaqtni eksportda 5 barobarga, import rejimida esa 2 barobarga qisqartirish imkonini beradi. Raqamli texnologiyalar va axborot tizimlarini bojxona organlari faoliyatiga keng joriy etish asosida inson omilisiz ma'lumotlarni olish hamda bojxona nazorati va rasmiylashtiruv jarayonlarini xalqaro norma va standartlarga muvofiq soddalashtiradi. Mamlakatimizning turizm va investitsiya jozibadorligini yanada oshirishga imkon yaratadi. Hozirgi kunda viloyatimiz hududida joylashgan xalqaro maqomga ega Olot chegara bojxona posti tunu kun to'xtovsiz o'z faoliyatini amalga oshirmoqda. Chegara bojxona postlari orqali koronavirus kirib kelishi va tarqalishini oldini olish maqsadida Respublika maxsus komissiyasining 20-son yig'ilishi bayoniga asosan xalqaro yuk tashuvchi avtotransport vositalarini respublika hududiga kirib kelishi va harakatlanishining vaqtinchalik tartibi belgilandi. Mazkur tartibga asosan chegara bojxona posti orqali harakatlanayotgan har bir haydovchining koronavirusga test tahlillari olinib, tahlil natijalariga ko'ra tashuvni davom ettirishga ruxsat berilmoqda. Shuningdek, yangi tartibga asosan xorijiy yuk avtotransport vositalarini respublika hududida bo'lishning umumiy muddati 90 kundan 10 kunga qisqartirildi.
hamda ularning respublika hududi bo'ylab harakatlanishi marshrutlari va to'xtashi mumkin bo'lgan joylari aniq belgilab qo'yildi. Raqamlarga e'tibor qaratadigan bo'lsak, Olot chegara bojxona posti orqali 2020-yilning o'tgan davrida jami 25291 ta avtotransport vositalari harakatlangan bo'lib, ulardan 16640 tasi yukli, 7879 tasi yuksiz va 772 tasi yengil avtotransport vositalarini tashkil etadi. Bojxona nazorati va rasmiylashtirish jarayonida yuzaga keladigan muammolarni tezkorlik bilan hal etish va eksport va import qilinayotgan tovarlarga ruxsat beruvchi hujjatlarning berilishida TIF ishtirokchilariga yaqinda amaliy ko'mak berish maqsadida boshqarmaning 2020-yil 24-martdagi 17-sonli buyrug'i qabul qilindi. Ushbu buyruqqa asosan viloyat bojxona boshqarmasida O'standart agentligi, karantin, veterinariya, davlat xavfsizlik xizmati, chegara qo'shinlari, transport va sog'liqni saqlash boshqarmalari xodimlaridan iborat tezkor shtab hamda call center tashkil qilindi. Tadbirkorlik subyektlarining murojaatlari yuzasidan 24 soat davomida tegishli ma'lumotlar berib borilmoqda. Hozirgi kunga qadar call center markazimizga tadbirkorlik subyektlari va fuqarolarning jami 76 marotaba murojaatlar kelib tushdi. Mazkur murojaatlarga boshqarmaning mas'ul bo'limlari xodimlari va tegishli tashkilotlar vakillari tomonidan tushuntirishlar va amaliy yordamlar ko'rsatilmoqda. Yuqoridagilardan tashqari 2020-yil hisobidan qaytarib olib chiqish muddati tugaydigan xorijiy avtotransport vositalariga istisno tariqasida yig'imlar hisoblanmasdan hamda bojxona qoidalarining buzilishi holatlari yuritilmasdan joriy yilning 1-sentyabriga qadar respublikadan olib chiqilishiga ruxsat berildi. Eslatma tariqasida Davlat bojxona qo'mitasining 1108 hamda viloyat bojxona boshqarmasining 221 6000 raqamli ishonch telefonlari kun-tun ishlamoqda. Bojxona organlariga tegishli bo'lgan har qanday masala yuzasidan murojaatlaringiz bo'lsa, shu raqamlarga telefon qilishingiz mumkin. Shu fursatdan foydalanib, viloyat bojxona boshqarmasi xodimlari davlatimizning iqtisodiy xavfsizligini ta'minlashda bor kuch-g'ayrati, imkoniyati va salohiyatini ishga solishini sizlarga ma'lum qilaman. Barchamiz birlashib, avvalo o'zimizni va yaqinlarimizni himoya qilishga hamda karantin qoidalariga qat'iy rioya qilsakgina natija bo'ladi va albatta bu baloni yengamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat.